Стоп. Ты остановись, потому что сейчас нужно досмотреть до конца. Это идет речь о мониторе 2020 года, о самом быстром на сегодняшний день. VG279QM. Это игровой монитор от Asus, который имеет 27 дюймов. Не понял. Чё? Да, Герджон? А, Мухтараке, вам заняться нечем? Мамбе, компьютер и мамбе. Ну, зур мы жунага. Это не компьютер, а монитор. Мотор? Монитор. Монитор? Это игровой монитор от Asus на 280 Гц. У данного экрана множество положительных и крутых фич. То есть 27 дюймов, 280 Гц, фастер... Телевизор мы? Ну, не совсем так. Это монитор для мониторинга процесса в компьютере. Это значит... Ты узбекски говори, я вообще не понимал. Мухтар Акия, вы же знаете, что я по-узбекски вообще не разговариваю. Стоп, короче, Укам, ты мне вот этот монитор дай, братчикам бор, очкарик. Ужанги бераван, уже четко беран, обзор, зор обзор. Окей, Мухтар Акия, вы мне потом вернете этот монитор? Потому что он стоит примерно дорогой. Почему больше? Ну, данный монитор на сегодня стоит приблизительно в районе 650 долларов. Ну, блин, вы же понимаете... Я знаю прекрасно все про ваше хоп. Ну, посмотрим. Салом, бу кастомер сервис ва мен Жавлон Асатуллаев. Бул ёрда биз ҳақиқий техникалар ҳақида ҳаққони тилда гаплашамиз. Ўка, але, ёмонми? Монитор. Буни қатдан олдингиз, окей? Бу Asus 280 Гц монитор-ку? Манда ҳам ёдаш бунақаси. Ёшсанлар, ёш. Ау, санга олиб келдим, кани, мана шу тикор берган, кей қайтарib берасан, бўпти, бу қиммат экан бу ёр. Э, гап ё. Сиздан ҳам бир фойдали нарсада чиқиб қолади, окей? Зўри бу ага, лекин. VG279QM bugungi kundagi eng ko'p gertzga ega bo'lgan monitor hisoblanadi. Mana shu gertzchi vobshe tushunmadim. Ani o'rsamchi gapiryapti baytdan beri. Gertz, gertz deydi. O'zbekchani bilmas ekan bechara. Sen tushuntir ber, nima degani u? Герц, килогерц, мегагерц – бу тоушлар, радиотолқинлар, электропитания кабы аниқ бир частотага ega bo'lgan fizik hodisani o'lchash uchun qo'llanadigan o'lchov birligidir. Yaxshi, oddiyroq va qisqaroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, agar bilsangiz, monitor displeylari muntazam ravishda statik yonib turmaydi. Ular bir aniq chastotada yonib o'chib, qo'pol qilib aytganda lipillab ishlaydi. Chastota yuqori bo'lib, ekran tez yonib o'chganidan insonning ko'zi buni payqamaydi ham. Mana shu yonib o'chish esa ekranning chastotasi hisoblanadi va u ham gertzda o'lchanadi. Sizning uyingiz yoki ishxonangizda turgan oddiy monitorlar 1 sekundda o'rtacha 60 marta yonib o'chadi, ya'ni bu 60 gertz degani. Mana shu monitor esa 1 sekundda 280 marta yonib o'chadi. Bu degani monitor 280 gertzga ega. Bu narsa ko'proq o'yin o'ynaganda yaqqol bilinadi va shuning uchun ham bu monitor gamerski monitor hisoblanadi. Jonchina mana televizorda kompyuter ko'rsatsa ekran oldida lipillab turar ekan, men tushunmasdim oldin buni. Bizni kompyuter ko'rsatayotdimi deb o'ylardim. Agar sizning kompyuteringiz o'yinlardan maksimal darajada grafikani chiqarib bera olsa, demak bu monitor aynan sizni kutyapti. Atvichay, monitorning displeyi IPS texnologiyasida ishlangan bo'lib, u Full HD razrashenyasiga ega. Kamu bu? No, torka morkalar bo'lmaydimi bu? Yo'q, bu monitor gamerski monitor. O'yinlar bozorida esa asosan Full HD qo'llaniladi. To'g'ri, o'yinlarni 4K razrashenyada ham o'ynasa bo'ladi, lekin buning uchun siz video kartangiz juda ham kuchli bo'lish kerak. Bunaqa video kartalar sizda aniq yo'q, aka. Menda ham yo'q. Monitorning afzalliklaridan biri bu Fast IPS texnologiyasi. Bundan tashqari u 1 millisekund o'tkilikka ega. Monitor matritsasi sizga ranglarni jonli yetkazib bera oladi. Bu degani monitor nafaqat gamerlar, balki dizayner va montajyorlarga ham juda ham qo'l keladi. Kontrastnosti 1000:1. Ugl obzora 180 gradus. Ha? 180 gradus? Nima? Shunaqa issiq bo'ladimi bu? Yo, nimaga gradus? Faqat haroratda emas, boshqa o'lchamlarda ham qo'llaniladi. Iltimos, kalla qo'ymay turing. Agarda siz bironta bir oddiy monitorni chetroqdan qaraganingizda izobrajeniya ocharib xiralashgan bo'lsa, demak u monitorni ugl obzori biroz kamroq bo'ladi. Bu IPS displeylariga xos kamchilik va asosan bu noutbuklarda ko'proq uchraydi. Значит, mana shunda. U haqiqatan bilinmas ekan bor-u? Вообще hech narsa bilinmayapti. U azgina o'zgaryapti, lekin
deyarli o'zgarmayapti degani. Monitor 17 millionga yaqin ranglarni ko'rsata oladi. Bundan tashqari monitor G-Sync texnologiyasiga ega. Agar sizning kompyuteringizda Nvidia videokartalarining 10-20 seriyalari o'rnatilgan bo'lsa, monitor razrabochiklari sizga muammosiz o'ynash yoki ishlash kafolatini beradi. Yana ham aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, siz Adaptive Sync va ELMB Sync funksiyalariga ega bo'lasiz. Bu esa sizni o'yin vaqtida ortiqcha grafik artefaktlardan xalos qiladi va sizga o'tklik vaqtini yana ham kamaytirib beradi. Chumosmoki ko'pchilik bu narsaga e'tibor bermaydi, lekin geymerlar uchun bu juda ham muhim funksiya. Display HDR 400, ya'ni HDR texnologiyasining eng so'nggi avlodi. Bundan tashqari monitorning juda ham ko'p mayda fishka va funksiyalari bor. Ularni hammasini gapirib o'tirmasdan kommentariyada yozib qoldiramiz. Buniga xaltura qilmang, ukam. Men hammaga maqtanib keldim, men ashkar ukam. Hammasini biladi, hammasini tushuntirib beradi deb. Qo'ysang-chi endi. Okay, to'g'risini aytsam-chi, mana shu mayda funksiyalarchi bu chisa takoy marketing. Eng asosiy funksiyalarini aytib o'tayapman. Monitor ulanish masalasi juda ham keng. Bitta DisplayPort 1.2 va ikkita HDMI 2.0 portlarimiz mavjud. Yana naushniklar uchun mo'ljallangan 3.5 mm'lik bitta jack razyomi ham bor. Bunga naushnik ulasham bo'ladi. Okay, uni qo'ying, bunda kolonkasi ham bor. To'g'ri, unaqa chiqarish yorvormaydi-yu, lekin bor. Ko'pincha bu kompyuterni tuzatayotgan yoki sozlayotgan paytingizda juda ham qo'l keladi. Shunda tekshirib ko'rsangiz bo'ladi, kolonkasiz ovoz bormi yo'qmi. Barun bor. Monitor nastroykasi juda ham qulay ishlangan, uning uchun unda qulay joystick mavjud. Nastroykalar orasida rus tili ham bor. Eng muhimi bu gertsovka va uni siz Windowsdan nastroyka qilasiz. Monitorning konstruksiyasi uni devorga qotirishga mo'ljallangan. Uni ustiga uni pozitsiyasini bemalol o'zingizga moslashtirib qo'yib olishingiz mumkin. Bundan tashqari, hech qanday qiyinchiliklarsiz uni portret rejimiga ham aylantirib olsangiz bo'ladi. Xullas, monitor qimmat bo'lsa-da, u o'z narxini bemalol oqlaydi, ayniqsa gertsovkasi. Baland gertsovka esa bu o'yin paytidagi grafik baglardan sizni xalos qiladi. Bundan tashqari, uning yordamida siz o'yin atmosferasiga butunlay sho'ng'ib ketishingiz mumkin. G-Sync funksiyasi esa, yuqorida aytganimdek, bu masalalarni yana ham kuchaytirib beradi. Xullas, qissadan hissa shuki, agar sizni kompyuteringiz, aniqroq aytadigan bo'lsak, videokartangiz uncha emas bo'lsa, bu monitor organizmdan foyda yo'q. Agar siz gamingga ishqiboz bo'lsangiz va videokartangiz topchik bo'lsa, unda siz bu monitorni olishingiz shart. To'g'ri, sal qimmatroq, lekin 280 Hz. Po umolchaniy 240 Hz, lekin razgon yordamida 280 ga chiqarsa bo'ladi. Monitor menga juda ham yoqdi. To'rchun turib olsa bo'lmaydimi, okani o'rtog'izga? Qo'ysang-chi, o'zani dagirjondan zo'r uchun turib keldim. Men o'zim ham ishlataman, Men o'ynayman. Men ham gamerman. Okay, siz bu monitorga to'g'ri keladigan kompyuter olishingiz uchun Matizingizni sotishingiz kerak. Konkurs. Konkursda ishtirok etish uchun siz Instagram ijtimoiy tarmoqdagi customerservice.uz sahifamizga obuna bo'lib, ushbu video ostidagi izohda o'zingizni 3 nafar do'stingizni belgilashingiz kerak bo'ladi. Va mazkur video internetga joylashgan kundan boshlab 15 kun davomida g'olibimizni random aniqlash uchun o'tkaziladigan konkursimizda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lasiz. 3-chi o'ringa Tough Gaming P3 kovrigi. 2-chi o'ringa Tough Gaming M3 mushkasi va 1-chi o'ringa Tough Gaming H3 naushniklar. Video yoqqan bo'lsa like bosing, komment yozing va obuna bo'ling. Sizlar bilan Javlon Asutullayev hamda Customer Service loyihasi bo'ldi. Ko'rishguncha. В целом, очень даже качественный получился обзор. Да ещё и на нашем языке. Тупо взяли и перевели мой обзор. Думаю, что норм.